Bu yoshing 30dan o'tyapti. Uylansang bo'lasanmi? Uylansang, ha? Endi yog'i to'y tezlashtirish kerak. Уже kech. Uylanaman dedim-ku. Qara. Bitta hisob qo'ydik senga. Faqat gaplashib, uchrashib, naqd qo'ysang bo'ldi. Bo'ldi. Biz xizmatda to'yda. Kim bunaqasini qanday so'raydi maza? Yo, mayli, просто bilasizlar, men qizlar bilan umuman gaplashmaganman. Endi gaplashmagan degani bundan keyin ham gaplashmaydi degani emas-ku. To'y borib bersang bo'ldi. To'g'rimi? To'xtanglar, bunday qilamiz. Xo'p, boraman, uchrashaman. Faqat sizlar men bilan borasizlar, birga ko'rishib, birga uchrashamiz. Biz sham yoqtiramizmi? Tentak. Yo'q, sham yoqmaysan. Sizlarning oldingizda men gaplasha olaman u bilan. Bo'lmasa men gaplasha olmayman bir o'zim bilan. Ha, Bilasanki yoshlikdan shunaqa bu gapda yo'q. shunday. Bizdan ilhomlanib gapiradi. Bo'p, borganimiz bo'lsin. Boramiz. Boramiz. Turib beramiz oxirigacha. Mana o'sha qiz o'tirgan yolg'iz. 20 minutdan beri sasingiz chiqmaydi-da. Gapiring, nimaga jimsiz? Nima dey? Biron darding bor, sevaman deb, boshqa deb. Voy, ne bo'ladi so'raysiz? Bir ichingizdagini ayting. Ha, ichimdagini aytaymi? Mayka. Endi men ham ichimdagini aytaymi? Aytsin, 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 aytsin. Qip-qizil. Kelin akasizlar.